Chiqib kelishgan. Hormang. Qalaysiz? Alaykum assalom. Свежий rovochmi? Bolachalari qolibdi-da, maydalari. O, bor ekan kattasi ham. Yaxshi-yu poyasi. Qotib qoldi deyotgani qorovul. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz? Aka, qaysi tog'ni olib chiqyapsiz? Archalar tagida. Shu archalargacha borish kerak-da, olish uchun. Qiyalab chiqib boradi. O'zini yo'li bor ekan. Shu yerlikmisizlar aka? Assalomu alaykum. Olmaliqdan. Zo'r. Sotishga emas, o'zlaringami? Ikkita ber, yeb ketadi. Rivojxo'rmizda. Здорово olgan edi mazza. Bolalaringizmi aka bular? Jiyanlar. Jiyanlar. Mard ekan, tog'alaring. Aka, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Men rivojxo'rman. Biz ham shu o'zi bir yilda ikki marta. Instagramga qo'yaman. Said Axloqxon deb yozilgan agar. Kirsalaring отметка qilib qo'yaman. Sog' bo'linglar, rahmat. Aka, rivoj qoldimi yo'qda, ertaga kelaman-da. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Xudo xohlasa shu tog' tepaligiga chiqamiz.